Assalomu alaykum, бародар азиз. Ҳозир ман скутер бозор бо омадам. Ҳар ҳафта рӯзи якшанбе кам кам навор мекунам. Ина, bu egasi подарка mi olgan odamga? Ana. Буфер kolonnayda xullas. Mana. Mana buni oldik, tikka ko'tariladi. Bitta odam tikka ko'tariladi. Darkor bo'lsa, pul olishi qancha buni? 6000. Pul olishi 6000. Nomer gapiramiz. 937 30 55 355 10. Короче, 7000 нармондаги 6000 metr. O, skuter ko'rsat, ki bular ko'rsat. Mana, ko'rlaringga утка. Buni ham qo'liga bor ekan mana. Ha. Balonlari yangi. Bu nima kamchiligi bu? Kamchilikni qidirsak. Pul olishi qancha buning? Pul olishi 5000 Ровно. Nechi qilish bozor? 5100. Nomer telefoning 100 100 44 44 55 55 14. 14 Ana aka. bo'lsa sotdik 5200. Telefon qilasizlar, inshaalloh. 5300 deyapti, keyin ay ozroq mozroq mayli kelishib beradi, sunnati bor inshaalloh. Mana bu savdo bo'libdi-da. 5250 so'm. 5250 savdo. Hozir baraka bo'libdi mana. Bitta qolibdi. Значит, 3 ta olib keluvdilar, ikkita sotdilar, ya. Ana. Setovardagi bittacha фрукта yatash bo'ldi, bu. Lekin buni sotgan aka. Baraka bo'lgan 5250. Mana. Bitta bola qara bu pastga. Mana bu o'zi ko'taradigani. Hozir yukni biron, допустим, don mahsulotini tashiyman desalaring ham shunday uyga olib kelib to'kasizlar, asta ishni ketdan bo'lasizlar-da. Xalta xalta qilib ko'tarib yurmaydi. Orqasiga ikkita baloni bor ekan mana. Ikkitadan to'rtta, beshta balonlik ekan bu. Buning narxi qancha qo'yding? Gapir. 20 ming, 20 ming. Savdo qilishdimi? Birinchi so'rayapti, nasiyapti. Mana 20 ming narx qo'ygan. 20,000 so'm narx mo'dagi. Ditagi balon dora, xafosh, 60 akkumulyator dora, 6 ta. Mana bu широкий, bu qish подъемник dora maqsad. Chezi bo'shab. Bitta va resor dora. Ikkita resorlik ha buning. Mana ikkita resori bor. Ko'rasizlarmi? Mana. Sementali zo'r qutuldi. Buni narxi qancha qo'yding? Bu 10 ming. Necha pul bo'lsa beramiz? 9,5. Sostaniyasi qanday? Yangi 2024. Yangi. O'ladi minali. Nomer ham kerak emas-da. Yana. Короче, 10,000 narx mondagi mo'mila do'ra. Qani shogird? Nomer telefoni gapir. Bo'l tez. 939 98 85 59 mana. Telefon qilasizlar. Murabiy kerak bo'lsa, buvosidan olib kelgan. Ikkita ballon, ikkita resorlik. Mana. Bunisi 10 ming, mana, bunisi 20 ming. Kami bu. So'yla, nima karomati bu buni? Nima karomat? 91 tonna yuk ko'taradi. Bu nima qilish kerak? Mana 90 akkumulyator. Nech puldan narx qo'yding? 18 ta. Ulari 13 tanmi? Bu 17 ming, Ha. bu 15 ming. Mana 17 15. Qaysi? 17. Yo'q, ko'p. Yuk ko'taradi mana. O'zi bu ham ko'taradi, bu ham подъемники bu. Muomalasi bu. Arzon varianti ana arzonroq varianti. Buni oti davlat. Davlat беспредел. Mana ko'rasizlar. Nomer telefonni gapirib qo'ying. Nomerlarni ay. 505 505 00 00 31 30. 31 30 telefon qilasizlar. Aytilgan narxdan ancha kelishtirib beriladi. Chunki klient qo'rqib telefon qilyapmayapti. Ha. Hali terilmaganini ham bor uyiga terib ham beradi, ko'rsatadi. Mana muraviy qidirib yuribsizlar, mana muraviy. Mana inshaalloh. Güzel. Meni. Nechta qoldi? Aka, mana hozir mana bular hammasi mendan ana. Mana bu boshqacharoq ha? Ha, aka, bu eskort deganlari bu. Eskort degan var. Hangisi? Поворотчик beg'i ha bu. Beg'i. Beqi emas. Bu yoqda emas. Nechi pul bu? Aka, 6,5 ming savdosi bor. 6,5 ming bo'lsa, ne, o pullari 6 minglarmi? Qanday? 6 mingga qilib beramiz. Siz aytsangiz, Telegramdan desa, Usmondan desa, tamom. Короче, desa, arzon qilib beramiz. Mana ko'rlaring. Biletni arzon qilamiz. Sal tablosi ham boshqacha. Bu bitta knopka bilan zavod bo'ladi. Akkumulyator joyida. Hamma joyga aka ko'rsatib beramiz sizga. Конечно. Aka, mana aka. Tamom aka. Ha, buni ham oling, buni ham mana bu. Bu значит, Aka, mana bularni mana 5,5 ming aka, любой. Любой. Bu. Nomer telefon gapiring jama. 937 Aha. 74 45 99. Telefon qilinglar akalar. Kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beradi. Vagon aka. Mana. Yana garantiyasi bilan. Masa yeyishga garantiya. Masa yedimi olib kelishadi, bepul qilib beramiz. Agar buni kamchiligi bo'lsa, chiroyli qilib, yo almashtirib beradi, yo Hammasini aka remonti o'zimiz qo'limizga. qo'liga. Faqat garantiya aka masa. Запчасть kerak bo'lsa ham topib beradi. To'g'rimi? Любой запчасть отдельно ham sotiladi. Mana. Diska deydimi, rama deydimi. Telefon qilasizlar, qo'rqmasdan faqat.